Degustation time trendga chiqqan сухой мороженое. Hozir internetda shunaqasi trendga chiqib ketdi. Man ham qidirib topib, degustation qilib berishga qaror qildim. Birinchi bu bolalarimga bering, beparasat bolalaringga ber birinchi deb yozmanglar tag'in. Bismillahir rohmanir rohim. Manga yog'da tushdi. Xuddi quyib beradigan мороженое larni ta'mida, o'shani quritilgani. Oqini turamiz. Xuddi глина ga o'xshar ekan, melga, Ozavachka moch bering. lekin мороженое ni mazasi. Sinchi. Shunga bering. Oqidan bering. Zo'r narsa ekan. Menga Menga yoqdi. oqida. Oy, xuddi tishim qimirlayapti, nima jibiryapti menga?